Ağızdan yoqimsiz hid kelish sabablari nimadan iborat? Savolingiz uchun rahmat. Demek bu ham o'ziga yarasha katta tema. Demek ağız bo'shlig'i dey, ağızdan yoqimsiz hid kelishining asosiy sabablaridan bittasi o'sha tishli o'zgarishlar, ya'ni biz aytamiz kariesda. Kariesda ham o'ziga yarasha hid beradi. Bundan tashqari o'sha tanglay murtaklarining surunkali, kaziozni yiringli tiqindilari. Asosiy o'sha sabab deb biz otolaringologlar aytamiz. Undan ham tashqari yana og'iz oshqozondan to o'sha og'iz bo'shlig'igacha o'sha oshqozon o'zining sfinkterlari bor. O'sha sfinkterlar gohida ishlamasa, demak og'iz bo'shlig'iga ham turli xil yoqimsiz hid beradi. Endi ko'pincha otolaringolog mutaxassislar o'sha tanglay murtaklarini bizi vakunalarni yuvib, har xil o'sha yiringli tiqindilardan bartaraf etamiz. Shu bilan birga odatda ko'pincha og'iz bo'shlig'ida hidlar yo'qoladi. Endi gohida shu hidlar yo'qolmasa ham darrov biz aytamizki, nima deymiz? Stomatolog uchrashin, ya'ni og'iz bo'shlig'idan undan tashqari, ya'ni tanglay murtaklaridan tashqari, yana o'sha tishlarda turli xil kariesning o'choli bo'lsa ham, xuddi shunaqa og'iz bo'shlig'iga hid berishi mumkin. Sabablari shu asosan. Demak, stomatolog, otolaringolog ko'radi, bularda ham agar og'iz bo'shlig'idagi muammo hal bo'lmasa, hid, demak, o'sha gastroenterolog bilan maslahatlashish kerak.